Bugun para yengil atletika bo'yicha erkaklar o'rtasida F41 klassida yadro uloqtirish dasturida qatnashgan hamyurtimiz Bobur Omonov 14.32 metr natija qayd etib, oltin medalni qo'lga kiritdi. E'tiborlisi vakilimiz ushbu natijasi orqali o'zi tomonidan 2021 yil Tokioda o'rnatilgan Paralimpiya o'yinlar rekordini ham yangiladi. Ma'lumot uchun Bobur Omonov bundan avval Tokio 2020 yozgi Paralimpiya o'yinlarida ham chempionlikni qo'lga kiritgandi. Shuningdek, para yengil atletika bo'yicha ayollar o'rtasida F54 klassida yadro uloqtirish bo'yicha final bahslari yakunlandi. Biz uchun ahamiyatlisi ushbu dasturda qatnashgan vakilimiz Nurxon Qurbonova 7.175 metr natija qayd etib, bronza medalga sazovor bo'ldi. Ta'kidlash lozimki, sportchimiz ushbu natijasi orqali mavsumdagi eng yaxshi ko'rsatkichni qayd etdi. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Assalomu alaykum, Elbirjon o'g'lim, chempion balam, doim ko'z tegmasin bayramlarimiz, bayramga ulanayapti. Yurtimizga 3-chi oltin medalni keltirganing uchun chin qalbimdan tabriklayman. Mana shu yadro uloqtirish bahslar finalida tajriba raqiblaringdan to'la ustun kelib, ishonchli g'alaba qozonding, shaxsiy rekordingni ham yangilading. Butun dunyo tan berdi bunga. O'tgan yili Parijdagi jahon chempionatida 3-chi o'rinni egallagan eding. Mana shunday serg'ayrat, bahodir o'g'illarimga zafar har doim yor bo'lsin. Mustaqilligimiz bayramiga bu juda katta tuhfa bo'ldi. Rahmat katta, hurmatli prezident. Sizni bizga bergan ishonchingizni natijasi bu. Kecha musobaqa vaqtida Muxtor aka ham sizni tabriklaringizni, sizni ishonchlaringizni musobaqa jarayonida menga yetkizdilar. Bundan bir juda ham xursand bo'ldim. Juda ham bir ulkan motivatsiya bo'ldi desam xato bo'lmaydi, chunki kecha musobaqa jarayonida 4-chi urinishda ikkita ukrainalik raqiblarim ham mendan o'zib ketishdi. Shunda murabbiyim o'z oldilariga chaqirib, sizni aytgan gaplaringizni hammasi menga yetkazishdi. Bu menga bir juda ham bir kuch bo'ldi desam adashmayman va o'sha 4-chi urinishda 16:45 natija amalga oshirib, xudo xolisa oltin medalni qo'lga kiritdim. Bizga bergan ishonchingiz uchun katta rahmat sizga, hurmatli prezident. Nimaga qodir ekanliklaringni, bu mehnat, matonat, vatanparvarlik ruhi vatanni sevgisidan dalolat. Murabbiylaringga, ayniqsa ota-onalaringga ham mening katta rahmatlarimni yetkazgan. Kelgusida ham faoliyatimizga yangi zafarlar tilayman. Sog'omon bo'ling, hali katta umidlarim bor. Rahmat katta, hurmatli prezident. Xudo xolasa ishonchingizni oqlab, Los Angelesda ham oltin medal va jahon rekordlarini qo'yishga harakat qilaman. Rahmat katta. Shunday bo'ladi, xudo xolasa biz tomonimizdan hamma yordamlarni beramiz va sharoitlar sizlarga yaratamiz, maktablar yaratamiz. Paralimpiada, Olimpiada natijalarini ko'rib, juda ko'p yoshlar sportga qiziqishdi. Ota-onalar sport maktablariga bolalarini olib boshladi. Mana bu ham qilayotgan mani harakatlarimdan biri. Agar sizlar o'rnak yo'l boshchi bo'lib harakat qilsalaring, natija biz kutgandek bo'ladi. Yana bir marta tabriklayman. Rahmat katta, hurmatli prezident. Toshkentda ko'rishguncha Elbekjon o'g'lim. Rahmat, sog' bo'ling, ko'rishguncha. Assalomu alaykum, janob prezident. Assalomu alaykum, yorqinbek balam. Parijdan yana bir hayajonli va quvonchli xushxabar sababchi bo'lganing uchun alohida rahmat senga. Qavarib borib o'tgan yili Parij shahrida jahon chempionatida va Xitoyning Hanjou shahrida o'tkazilgan Paralimpiya o'yinlarida kumush medalni olgan eding. Bugun esa juda katta 170 davlat ichida nayza uloqtirish bo'yicha Paralimpiya o'yinlarining mutlaq yetakchisi ekanligingni yana bir bor yaqqol isbotlading. G'ururlanaman, iftixorim sonim, farzandim, tabriklayman. Yana bir marta o'zbek yoshlari qanday buyuk ishlarga qodirligini buyuk ajdodlarimizga munosib voris ekanimizni ko'rsatding. Bu qilgan tuhfang butun xalqimiz quvonchiga quvonch qo'shdi. Nafaqat men, murabbiylaring, ota-onang, butun xalqimizga juda katta shodiyona olib kelding bilan. Bu boshlanishi bo'ladi, xudo xolosa. Albatta, hurmatli prezident, men Tokio 2020 Paralimpiya o'yinlarida ham ishtirok etgan edim. Tokio Paralimpiya o'yinlarida eng yosh ishtirokchi bo'lgan edim. O'sha vaqtda Olimpiya o'yinlari shu nayza uloqtirishda vaziyat shu taqozo qilib, men 4-chi o'rin bo'lib qolgan edim. O'sha yerda O'zbekistonga qaytib kelganimizda o'zingiz qabul qildingiz. Qabulingizda o'sha Tokio Paralimpiya o'yinlari sovrindorlari qatorida meni ham shuhrat medali bilan taqdirladingiz. O'sha yerda sizni menga aytgan so'zingiz hali hamon yodimda, juda ko'p quloqimda eshitiladi. Yorqinbek, san natijalaringdan har bittasini kuzatib turdim. Parij yaqin. Bugundan boshla harakatni. Parijda sendan yuqori natija kutaman degandingiz. Sizni menga bildirgan ishonchingiz bilan mana hozir Paralimpiya o'yinlarining oltin medalini ko'ksimda ilinib turibdi. Tokio yakuni bo'yicha aytgan gaplarim hozirgidek mana ham esimda bor. Men yana o'zimga ko'p-ko'p
masalalarda yechimini reja qilyapman. Kelganlaringda albatta uchrashamiz Toshkentda. Bular to'g'risida aytaman. Charchamasdan yoshlarga namuna bo'lib matonat maktabini yaratishlari kerak. Matonat maktabi deganda bu vatanni sevish. Vatanda sevish deganda bu dunyo tahlikali zamonda sizlar vatanparvar ekanliklaringni, nimaga qodir ekanliklaringni yana bir marta ko'rsatdilaring. Ilhombek o'g'lim yana bir marta tabriklab, bitta narsani aytmoqchiman. Xudo xolosa Alloh subhanahu va taolo yil emas, oz qoldi degandek qattiq mehnat qilishimiz kerak. Amerikada ham oltinlarni shoda-shoda olib kelishlariga ishonaman va har vaqtda omadlar yor bo'lsin balam sizga. Rahmat, hurmatli prezident. Albatta, xudo xohlasa shu Los-Anjelesdagi Paralimpiadada ham oltin medalni qo'lga kiritaman. Negaki, meni yurtimga Alloh nazar tushgan, Alloh nazar tushgan inson bizning prezidentimiz, sizning ishonchingiz bizga kuch-quvvat beradi. Biz albatta Los-Anjeles Paralimpiada o'yinlarida ham bundan-da yuqori natijalar qo'lga kiritishga va'da beramiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Yana bir marta telefonda ota-onangizga mendan mingdan-ming rahmat. Murabbiylaringizga ham rahmat deb alohida aytib qo'yaman. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Yarim tunda xalqimizga navbatdagi oltinni sovg'a qilding. Taekvondo bo'yicha o'z vazningda dunyoda tengsiz ekanini yana bir karra isbotlading. Bu o'tgan yili Meksikadagi o'tkazilgan jahon chempionatida oltin medalni qo'lga kiritganda Parijdagi Paralimpiadada ham albatta g'olib bo'laman deb va'dangni bajarding. Bu men uchun, xalqimiz uchun, ayniqsa yoshlarimiz uchun juda katta g'urur va iftixor. Finaldagi jang juda hujumkor, masofa saqlab harakat qilding va murabbiyning ko'rsatmalarini xatosiz va a'lo darajada bajarganingni ko'rib juda xursand bo'ldim. Jangda tajribali raqibingni yirik hisobda yutding. 37-17 bu juda biz hayajon bilan ko'rdik. Hali yoshsan, endigina 22 yil to'lding. Kelgusida og'ir vaznga o'tmoqchiligimdan ham xabarim bor. Xudo xolosa katta-katta shohsupalarda men seni ko'rish nasib qilsin. Yana bir bor tashakkur o'g'lim, tabriklayman. Rahmat, hurmatli prezident. Bu g'alabamizda sizning hissangiz juda katta. Bizga shuncha yaratib bergan sharoitlaringiz va kechagi bizni bayram bilan tabriklaganingizni eshitib juda katta motivatsiya oldim va meni shu finaldagi shu jangimga ham juda katta yordam bo'ldi sizning gaplaringiz. Barchasi uchun sizga rahmat. Yana bir marta aytaman, muxlislar, anchadan beri bunday qizg'in, keskin, shiddatli jang ko'rmagan edim. Keskin, shiddatli jangni ko'rsatganing uchun o'zbek o'g'lini nimaga qodir ekanini va matonat bilan, sabr bilan, toqat bilan jang olib borganing, men g'ururlandim. Mehnating bilan, matonating bilan buni albatta yuqori darajada bajardim. Yana bir marta tabriklayman va ota-onangga, mendan ustozlaringga kattadan katta salom deb qo'ygan, meni minnatdorchiligimni albatta yetkazgan. Xo'p bo'ladi. Rahmat, hurmatli prezident. Toshkentda ko'rishguncha balam sog' bo'ling. Xo'p, rahmat.